Assalomu alaykum aziz do'stlar, muhtaram tomoshabinlar. Efirda yana aspekt ko'rsatuvi. Doimgidek biz haftaning trend mavzulari yuzasidan fikrlar, mulohazalar hamda tahlillarni e'tiboringizga havola etamiz. Ayni maqsadda studiyamizga taklif etgan mehmonimiz bilan tanishtirib o'tsam, siyosatshunos, tarixchi Sherzod aka Ziyoyev. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xushvaqt bo'ling, rahmat. Hozir aytdik, endi o'zi jahonda voqealar ham juda tez sur'atlarda o'zgarib boryapti. Har haftada biror bir mavzu bor, muhokama qilsa arziydigan. Lekin men birinchi suhbat uchun mavzuni umumiyroq tanladim. Ya'ni mana shu o'tgan haftaning endi trendi desam to'g'ri bo'ladi. Rossiya qo'shinlarining Ukrainaga bostirib kirganiga 3 yil to'ldi. Roppa-rosa 23-fevral kuni 3 kunlik urushda boshlangan mana shu harbiy harakatlar mana 3 yildan oshdiki, yakuniga yetmayapti. Bu harakatlarning ortidan ko'plab insonlar qurbon bo'ldi, jarohatlanganlar bor. O'zi gap bor-ku, Sherzodga masalan, jangda harbiylar yutishi mumkin, ammo urushda iqtisodlar yutadi deydi. Shunday. Iqtisodlar yutadi. Afsuski shunday. Hozir ham shunga qarab kelyapti baribir mana yo'nalishi. Hozir men o'zim mana siz bilan mana shu suhbatga tayyorgarlik ko'rib, umumiy statistikalarni ko'rsam, Ukraina, Rossiya mana shu harbiy harakatlari urushiga sarflanayotgan mablag'larni agar e'tibor beradigan bo'lsak, 80%ni Ukraina o'zini byudjeti hamda Yevropa ittifoqini yordamlari hisobiga qoplar ekan. 20% Amerikadan olingan mablag'lar ekan. Bir kuni uchun endi bu ochiqlangan Ukrainaning manbalari bir kuni urushi 142 million dollarga tushayotgan ekan Ukraina uchun har bir kun urushi. Endi bu pul miqdori juda ham katta. Buni iqtisodga yo'naltirsa, masalan, davlatni oyoqqa turg'izib, masalan, eng rivojlangan, masalan, o'sha G8, G20 deydi, o'shalardan biriga aylantirish mumkin. Ukraina hududi bo'yicha Rossiyadan kichkina, lekin Yevropadagi eng katta davlatlardan bittasi. Lekin mana tobora shu hududi ham ko'z o'ngimizda geografik jihatdan bir qisqarib boryapti. Harbiy harakatlar tufayli. Bu urushni keyingi istiqbollarini qanaqa ko'rasiz? Men hozir mana bir qator statistikalarni aytib o'tdim. Sizning nazaringizda bu urushga keyingi qadamlari qanaqa bo'ladi? Umuman mana shu urushga munosabatingiz? Albatta, avvalo studiyaga taklif uchun minnatdorlik bildiraman. Bu urush yuqorida aytganingizdek, umuman o'sha insonlarni, oddiy xalq vakillarini demak hayotiga keskin ta'sir ko'rsatyapti va dunyodagi ko'p mamlakatlarning demak hayotiga, iqtisodiyotiga ham to'g'ri bog'liq bir jarayon deb qarashimiz kerak. Urush endi Ukrainadagi urush bu yana ham kengroq qaraydigan bo'lsak, bu o'sha qudratli davlatlarning demak o'sha ta'siri deb qarash mumkin va manfaatlar to'qnashuvi to'g'ri bu o'sha yuqorida aytganimizdek o'sha energetika sektori bilan bog'liq. Chunki biz agar tarixan qaraydigan bo'lsak, rivojlangan mamlakatlar oldida 80-yillar o'tgan asrning 80-yillarning oxirida energetika o'sha ta'minoti bilan bog'liq masalalar yuzaga keldi. Keyinchalik o'sha 1974-yildan keyin neft inqirozidan keyin OPEC tashkiloti va OPEC Plus tashkiloti keyinchalik paydo bo'ldi. Va endi bilasiz, Ukraina tabiiy zaxiralarga boy va qulay geografik joylashuvga ham ega. Endi afsuski o'sha sovuq urush davrida yechilmagan ayrim muammolar Ukraina umuman o'sha postsovet mamlakatlari mustaqillikka erishgandan keyin yuzaga kela boshladi. Bu ichki o'sha millatlararo nizolar va umuman o'sha siyosiy kelajakni tanlash jarayonida Ukraina demak o'sha hokimiyatda ham bo'linishlar yuz berdi. O'sha oligarxlar ta'sir ko'rsatdi Ukraina o'sha hokimiyatda, o'sha g'arb va sharq bilan munosabatlarda. Va bu men o'ylayman, bu mojaroning ijtimoiy siyosiy jihatlari deb o'ylayman va bu geoiqtisodiy bir xarakterga ham ega. Ya'ni o'sha qudratli davlatlarning o'sha to'qnashuvi, manfaatlari to'qnashuvi. Misol uchun Amerika Qo'shma Shtatlari umuman o'sha tabiiy zaxiralarga intilishi kuchayib ketdi. Nafaqat Ukrainada, balki Markaziy Osiyo, Yaqin Sharq masalan. Shuning uchun ham ularning munosabati umuman boshqacha o'sha yuqorida aytgan hududlarda va Ukrainada endi bilasiz, o'sha Ukrainaning joylashuvi va to'g'ri demak o'sha Rossiya bilan munosabatlari bilan ham aloqador jihatlari bor. Chunki aynan o'sha Rossiyani tiyib turish maqsadida ham Ukrainani qo'llab-quvvatlagan dastlab o'sha urushni dastlabki paytlarda. Lekin hokimiyat almashdi Amerikada va bu jarayon yana ham xalqaro mojaroga aylandi. Ukrainaga umuman o'sha
siyosiy va huquqiy jihatdan yordamni ko'rsatishni boshlagan demak Yevropa Ittifoqi mamlakatlari, ya'ni Yevropa Ittifoqiga kirishni Ukrainaga istagan edi. Afsus, bu jarayon juda ham murakkab kechdi, ya'ni manfaatlar kurashiga aylanib ketdi. Ya'ni to'g'ridan-to'g'ri agar Ukraina Yevropa Ittifoqiga kiradigan bo'lsa, bu jarayon muammo hal bo'lgan bo'lardi. Meni shaxsiy fikrim. Chunki Ukrainada salohiyat juda yuqori. Biroq Ukrainaning o'sha siyosiy tizimi va umuman o'sha tarixiy jarayonlar, o'sha Rossiya bilan munosabatlari, umuman o'sha bu yerda etnik masalalar bor. Ya'ni o'sha sharqiy Ukraina sharqidagi o'sha ayrim o'sha ayirmachilik, separatistik harakatlar bu obyektiv va subyektiv xarakterga ega. Subyektiv tomoni shundan iboratki, ayrim o'sha Rossiya tomonidan qo'llab-quvvatlandi, o'sha ochiq yoki yopiq ko'rinishda, va buni obyektiv jihati ham shundan iboratki, rus tilli aholi qisman o'sha manfaatlari cheklandi. Hatto 2 milliondan oshiq aholi Rossiya fuqaroligini olish uchun ariza topshirdi. Bu xalqaro munosabatlarda bunaqa holat deyarli kuzatilmagan. Buni biz tan olishimiz kerak va bu qandaydir o'sha bir kurashga va urushga aylanib ketdi. Bu shunchaki mojaro emas, balki harbiy kurash. Nahotki buni diplomatik yo'l bilan hal qilib bo'lmadi. Chunki bu yerda bitta davlat aralashmadi, balki ko'p davlatlar manfaatlari ochiqdan-ochiq namoyon bo'ldi. Hatto masalan o'sha Sharqiy Yevropadagi mamlakatlarda Xitoy sarmoyalari keskin kirib boryapti va umuman ular Sharqiy Yevropa mamlakatlari hammasi ham demak Yevropa Ittifoqida to'liq o'sha darajada emas, to'liq mavqeda emas. Ular hatto bog'liq, Rossiya bilan bog'liqligi yuqori. Chexiya, Vengriya kabi mamlakatlar misol uchun iqtisodiy, energetikani ular oladi. Hali ham masalan bu jarayon to'xtab qolgani yo'q. Iqtisodiyotni rivojlantirish uchun qanday qilib olmasligi mumkin yoki qishda aholi o'sha gaz iste'mol qilmasdan turib qanday qilib o'sha yashashi mumkin? Bu qiyin jarayon. Va oxirgi mana o'sha urush boshlangandan keyin g'arbiy hududlar, Ukrainadan g'arbda bo'lgan o'sha Yevropa Ittifoqidagi ko'p mamlakatlar, rivojlangan mamlakatlar asosan energetika sektorini isloh qildi va bu yashil texnologiya hisobiga, atom energetikasini rivojlantirish hisobiga, masalan, bu ya'ni Rossiyadan mustaqil energiya tizimlari yaratilish uchun qat'iy harakat kuzatildi. Misol uchun deylik o'sha Markaziy Osiyoga tashriflari, Fransiya prezidenti, Germaniya o'sha yuqori mansabdor shaxslarning tashrifi bu bizga emas bu. To'g'ri, Germaniya demoqchisizki, bu urushga Rossiya qatori umuman shu Yevropa mamlakatlari, Sharqiy Yevropa ham tayyorgarlik ko'rdi anchadan beri demoqchisiz, to'g'rimi? Ya'ni energiya resurslarini xuddi shunday yo'naltirgan holatda, zaxira yaratgan holatda demoqchisiz. Ya'ni o'sha zaxira yaratishda endi biz bilishimiz kerak, bu yerda ko'proq G'arbiy Yevropa mamlakatlari manfaatdor edi. Ya'ni o'sha mustaqil bo'lishdan, ya'ni Rossiyaga qaramlikdan qutulishdan ular manfaatdor. Lekin agar biz mohiyatan qaraydigan bo'lsak, mana hozir Ukraina deylik o'sha yagona energiya tizimini yaratish va umuman deylik yangi texnologiyani rivojlantirish hisobiga buni rivojlantirish mumkin. Yuqorida o'zingiz aytdingiz, xuddi shu summani yashil texnologiya rivojlantirishga ishlatsak bo'lmaydimi? Albatta bo'ladi. Yoki mana atom elektr stansiyasini yashil texnologiya sifatida rivojlantirish mumkin. Nima uchun mumkin emas? Harbiy maqsadda emas masalan. Uning uchun NATO cheklanishi kerak. Bu yerda mana bu haqiqiy manfaat ochiq ko'rinyapti. Bu yerda noharbiy xarakterga ega bo'lgan o'sha iqtisodiy, geoiqtisodiy kurash bu yerda ochiq namoyon bo'lyapti. Men o'ylayman, bu Ukrainani afsuski urush hisobiga bu amalga oshyapti. Siz hozir qator sabablarini, vajlarini sanab o'tdingiz. Lekin Sherzod aka, masalan, achinarlisi shuki, ikkita Slavyan xalqi, millati, qardosh millatlar bir-biriga qurol ko'taryapti va o'rtada qurbonlar bo'lyapti. Lekin mana shu yuqorida sanagan vajlaringiz bir davlatni ikkinchi davlatga o'sha yarim nima deydi, qurol ko'tarib bostirib kirishga baribir asos yaratmaydi, to'g'rimi? Jahon hamjamiyati aynan shu masalada qat'iy turish kerak. Ya'ni bu masalan deylik, mana O'zbekistonning ham Rossiya bilan ham Ukraina bilan munosabatlari yaxshi, to'g'rimi? Va umuman boshqa yangi biz o'sha BMTga a'zo bo'lgan davlatlar bilan ham yangi sherikchilikni o'rnatyapmiz, biz diplomatik aloqalar o'rnatyapmiz. Bu endi xalqaro jarayon bu. Lekin bu ikki tomonlama masala emas-da bu. Ko'p tomonlama muammoga aylanib ketdi. Ya'ni jahon jamiyati o'z vaqtida chora ko'rmadi bunga. O'sha deylik o'sha urushni dastlabki yillarda masalan muzokaralar jarayonida biz unutmasligimiz kerak, Amerika hokimiyati, oldingi hokimiyat, Bayden hokimiyati urushni ochiqdan-ochiq qo'llab-quvvatladi. Donald Tramp hokimiyati bu munosabatni o'zgartirdi. Endi buni tushunishimiz uchun, aql-saql siyosatni tushunishimiz uchun faqat liberalizm g'oyasiga tayanishimiz kerak emas, balki Amerikadagi haqiqiy ahvol, Amerika iqtisodiyoti ham bunday olib qaraydigan bo'lsak, tashqi faktorlarga juda ham bog'liq.
Misol uchun Saudiya bilan Amerika qanday munosabatlari bor? Ya'ni bog'liqligi birinchi navbatda energetika sohasida va sarmoyalar sohasida. Amerika xohlayapti bugun sarmoyalar kiritishni. Arab davlatlarida demak moliya, demak bozorlari yaxshi rivojlangan, moliya kapitali ancha o'sib boryapti oxirgi yillarda. Va shuning uchun ham Amerika o'sha iqtisodiyotni tiklash uchun albatta bu energetika zaxiralarini to'g'ri yo'naltirish muhim. Hatto Amerika Qo'shma Shtatlari o'zini suyultirilgan gazini Yevropaga sotishni taklif qilyapti. Ya'ni Rossiya gazini olmasdan, ya'ni AQShnikini olishni taklif qilyapti. Bu nimadan davlat beradi? Ya'ni bu dunyo miqyosida umuman biz adolat bilan aytadigan bo'lsak, 10 yil, 15 yil bu uglevodorod resurslari ishlatilishi mumkin. Bu zaxiralar tugaydi. Yaqin 10 yilliklarda tugaydi bu zaxiralar. Demak, buni biz oldindan ko'ra bilishimiz kerakmi, yo'qmi? Misol uchun Xitoyni olib qaraydigan bo'lsak, Xitoy o'tgan 10 yilliklarda 80% dan oshiq energetikani, demak, yoqilg'i energetika mahsulotlarini dunyo mamlakatlaridan sotib olardi. Dengiz orqali portlardan o'sha olib kelib ishlatgan. Lekin oxirgi yillarda Xitoyning o'zi energetika nima qilyapti? Eksport qilyapti. Qarang, import qiluvchi mamlakatdan eksport qiluvchi mamlakatga aylandi. Ukraina ham import qiluvchi mamlakatdan eksport qiluvchiga aylanishi mumkinmi, yo'qmi? Nima uchun mumkin emas? Ukrainaning joylashuvi, iqtisodiyoti, salohiyati to'liq imkon beradi bunga. Faqat siyosiy o'sha masalalar, Ukrainadagi o'sha hokimiyat bilan bog'liq, o'sha davlatchilik bilan bog'liq masalalar, vaqtida hal qilinmagan ayrim muammolar va Rossiya ta'siri, o'sha milliy davlatchilik, masalan, o'sha rus tili ta'siri postsovet mamlakatlarda bor. Hali ham biz rus tilini xalqaro til sifatida e'tirof etamiz. Bu umuman tortishilmaydigan masala. Lekin hokimiyatga ta'siri, ya'ni o'sha lobbi guruhlarning ta'siri ochiq sezildi bu. Biz endi albatta Rossiyaning qudrati bilan Ukraina farqi bor. Kichkina davlat Ukraina, Rossiya qudratli, u qudratni qayerdan olgan? O'sha Sovet ittifoqidagi hamma zaxiralar yig'ilgan. Haligacha mana urush paytida meros sifatida baribir Rossiyaga qoldi deysiz. Xuddi shunday urushda ishlatilgan o'sha harbiy texnikalarni ko'rishingiz mumkin. Mana maydonda o'sha urush frontida Sovet ittifoqida ishlatilgan o'sha jihozlar ishlatilgan. Texnikalardan ko'rdik. Qayerdan bu? Demak, o'sha meros bo'lib qolgan. Xuddi shunday zaxiralar Rossiya bugungi kunda umuman 60% dan oshiq uglevodorod resurslariga egalik qiladi. Dunyodagi eng yirik mamlakat va Antarktidadagi umuman Shimoliy Muz okeaniga yaqin bo'lgan hududlarda demak o'sha neft va gaz konlarini o'zlashtiryapti. Oxirgi yillarda bu yaqqol namoyon bo'lyapti. Amerika razvedkasi bundan xabar topdi va aynan shu masala ham Amerikani o'sha Rossiya bilan munosabatlarni yaxshilashga olib keldi va kelishishga majbur qilyapti degan tahliliy fikrlarni bildirgan bo'lardim. Lekin mana to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz, ba'zi bir siyosatchilar, propagandachilar, to'g'ri, tashviqotchilar, mana shunaqa axborot urushi xuddi shunday yetakchilari harakatlari tufayli mana shu 3 yil avval shu urush boshlandi. Rossiya tomonidan boshlandi shu urush. Lekin mana ko'ryapmiz, shu 3 yildan beri deyarli har kuni bombalarni yoki o'qlarni otilayotgani. Achinarlisi yosh bolalarni qurbon bo'layotgani. Oilalar ajalga. Oilalar bir-biridan masalan qochoqlar, masalan bu qochoqlar alohida mavzuda, mana Ukrainani tark etayotgan o'sha ilk kunlarni yodingizda bo'lsa kerak. Va afsuski bu narsa mana 3 yildan beri davom etyapti. 3 kunda Kiyevni olaman deya bildirilgan bir reja bilan qilib boshlangan narsa 3 yildan beri davom etyapti. Qaysidir ma'noda Ukraina to'g'ri G'arbni, xususan mana Amerikani shu paytgacha bo'lgan qo'llab-quvvatlovi bilan Rossiyaga qarshi tura oldi. Lekin bu yog'iga Ukraina nazarimda yolg'izlanib qolayotgandek. Endi bu mavzuga hozir qaytamiz. Ya'ni qaysi ma'noda ikkinchi mavzu bilan bog'lamoqchiman buni. Shu haftada, mana shu yakuniga yetgan haftada Birlashgan Millatlar Tashkiloti Xavfsizlik kengashi Ukraina Rossiya masalasi bo'yicha, Ukraina masalasi bo'yicha rezolyutsiya qabul qildi. Endi Sherzod aka, bilamiz, BMT Xavfsizlik kengashi bundan avvalgi qurolli to'qnashuvlar yoki bo'lmasam qurolli harbiy harakatlar munosabati bilan ham rezolyutsiyalar qabul qilgan ko'p bora, lekin hammasiga ham 100% amal qilingan deb ayta olmaymiz, to'g'rimi? Masalan, Iroqqa nisbatan bo'lgan shu narsa yoki Yugoslaviya masalan juda ham to'g'ri, mana shu sharqiy Yevropalarda G'azo bo'yicha mana lekin bu hujjat bir huquqiy asos bo'lib xizmat qilmagan ko'pincha. Bu safar Xavfsizlik kengashi bir yo'la ikkita rezolyutsiyani qabul qildi. Ya'ni Yevropa ittifoqi tomonidan ilgari surilgan tashabbusi bilan ilgari surilgan va Amerika Qo'shma Shtatlari bilan, ya'ni Amerikanikini biroz to'g'rilashlar bilan qabul qilindi. Yevropa ittifoqinikini ham to'g'ri, ba'zi bir to'g'rilashlar bilan qabul qilindi. Xo'p, BMT Xavfsizlik kengashining bu safargi rezolyutsiyalaridan
Nima kutamiz? Ijobiy narsa bormi yoki yo'qmi? U qanaqadir bu hozir kuzatayotganimiz Rossiya va Ukraina o'rtasidagi shu harbiy harakatlarni, ya'ni urushni yo'qotishga yoki to'xtatishga o'z ta'sirini o'tkaza oladigan bir huquqiy hujjat bo'la oladimi? Yoki bu ham avvalgilari singari shunchaki ramkada deymizmi, shunaqa turadigan bir shartli ravishda shunaqa bo'ladimi? Juda o'rinli savol. BMT Xavfsizlik kengashining majlislari bu juda muhim jarayon. Biz qanchalik deylik mana Birlashgan Millatlar Tashkilotini yoki uning ixtisoslashgan idoralari va yuqori turadigan o'sha Xavfsizlik kengashini tanqid qilmaylik, lekin bundan boshqa bu xalqaro maydonda tashkilotlar yo'q deyarli. Shanxay hamkorlik tashkiloti, endi mintaqaviy tashkilotlar bor, o'zini mintaqasidan kelib chiqib, lekin bu xalqaro global darajada ta'sir qiladigan boshqa tizimlar deyarli yo'q. Shuning uchun biz imkon qadar shu strukturlarni, tizimlarni demak isloh qilishga harakat qilishimiz kerak. Jahon mamlakatlari bunga tashabbus ko'rsatishi kerak. Agar men o'zimning shaxsiy kuzatuvlarimga tayanadigan bo'lsam, mana urushdan keyingina mana G'azodagi urush va deylik o'sha Sharqiy Yevropadagi Ukrainadagi urush tufayli qisman o'zgarish sezyapman. Qaysi ma'noda? Muvozanat. Ya'ni urush qurbon hisobiga ma'lum ma'noda muvozanat, ya'ni biz agar tarixan qaraydigan bo'lsak, deylik mana Amerika Qo'shma Shtatlari, balki bu hokimiyat bilan bog'liq, o'sha Donald Trampni hokimiyatga kelishi bilan bog'liq jarayon deb qarash mumkin. Chunki u kishi haqiqatda aslan siyosatshunos emas, siyosatchi emas u kishi. Endi u ko'p narsaga biznes nuqtai nazaridan qarayapti-da. Xuddi shunday. Chunki Amerika bu kapitalistik, ochiq kapitalistik mamlakat. Qarang, aqlli malakali kadrlar hisobiga, yuqori texnologiyalar hisobiga mamlakat rivojlanadi, modernizatsiya hisobiga va tashqi Amerikaning rivojlanishi tashqi faktorlarga juda ham bog'liq. Va shu nuqtai nazardan ular ochiqdan ochiq demak ayrim masalalarda, ya'ni kelishuv, ya'ni ikki tomonlama kelishuvlarni ochiq e'lon qiladi. Ukraina masalasida ham deylik o'sha arab davlatlari bilan masalan, hatto Rossiya bilan ham hatto qarang, o'sha Rossiyaga bog'liqligi, o'sha Rossiyadagi o'sha ayrim o'sha Rossiya tomoni ham taklif qilyapti o'zini o'sha resurslarni ishlatishni Amerika tomonidan. Bundan bilishimiz mumkinki, demak bu yerda qanday o'sha majburiyat bor. AQSh majbur bo'lyapti o'sha Rossiya bilan kelishishga va o'zini ittifoqchilariga ham ta'sir ko'rsatyapti. Misol uchun Yevropa ittifoqi nima uchun bu yerda o'sha AQShdan farqli o'sha Xavfsizlik kengashida tashabbus bilan chiqdi degan masala bor. Buni sababi chunki Yevropa ittifoqi o'zining energetika sektorini isloh qildi deyarli. Ya'ni Amerikadan mustaqil deb aytish mumkin bemalol. Ya'ni Yevropa ittifoqi Amerikadan shu bilan birga Rossiyadan ham mustaqil. Albatta Rossiyadan mustaqil. Endi savol tug'iladi. Rossiya nima uchun shuncha yillar masalan Ukraina orqali tranzit qilingan gazni Yevropaga eksport qilgan? Faqat geografik jihatdan yaqinligi uchunmi? Yo'q. To'lov masalasi. Yevropa mamlakatlari yaxshi pul to'lagan chunki 90-yillarda xuddi shu taklifni xitoyliklar bergan. Rossiyaga taklif qilgan sotib olishni gazni. Nima qildi Rossiyaliklar? Yo'q dedi. Nima uchun? Chunki Xitoy u paytda kambag'al davlat edi. 2009-yillardan keyin mana Markaziy Osiyodan ko'p gazlar Xitoyga ketdi. Nima uchun? Chunki Turkmaniston Xitoy bilan kelishdi va yuqori narx to'laydigan bo'ldi. Ko'ryapsizmi, masala iqtisod bilan ko'proq bog'lanyapti. Va endi bu yerda o'sha geoiqtisodiy faktorlar va umuman o'sha xalqaro maydondagi o'sha geostrategik jarayonlar ham ta'sir ko'rsatyapti. Chunki Suriya masalasida deylik mana Rossiya deyarli yon berdi Amerikaga, Amerikaning yutug'i bu va umuman o'sha tranzit yo'laklari Yevropaga boradigan o'sha o'rta koridor rivojlanishga olib kelyapti bu. Ya'ni bu O'zbekiston kabi o'sha markaziy davlatlarning manfaatlariga xizmat qiladi bu va endi kengroq qaraydigan bo'lsak, aslida bu umuman o'sha zamonaviy ipak yo'llari, o'sha Yevropaga boradigan ipak yo'llari aynan o'sha hatto deylik o'sha rivojlanayotgan mamlakatlarning foydasiga ishlash kerak edi. Chunki bu yerda inson resurslari hal qilyapti, hal qiluvchi ahamiyatga ega va texnologiyalar. Endi Amerika texnologiyalarini ishlatish uchun bal o'ziga hamkor bo'lish kerak va bu yerda Xitoy faktori bor. Xitoy Amerikaga albatta raqib. Shu jihatga urg'u qaratishimiz kerak. Ya'ni Xitoyning o'sib borayotgan iqtisodiyoti Amerikani ham tiyib turyapti, hatto Rossiya bilan yaqinlashuviga sabab bo'lyapti deb aytishimiz mumkin. Xavfsizlik kengashida ham bu masalan Xitoy tomoni ko'proq o'sha ta'sir ko'rsatdi, bu o'sha tashabbusni deylik masalan. Ya'ni dunyoni ular bo'lib boshqaryapti deb bemalol aytishimiz mumkin. Umuman olganda mana shu sizni tinglab turib bir savol paydo bo'lib qoldi-da, o'sha BMT Xavfsizlik kengashi rezolyutsiya qabul qilayotganda e'tibor bergan bo'lsangiz, Yevropa ittifoqi tomonidan ilgari surilgan hujjatga Amerika e'tiroz bildirib, Rossiyaga nisbatan berilayotgan sifatni o'zgartirishni, ya'ni statusni, mavqeini o'zgartirishni taklif etdi. Nima uchun Amerika to'satdan bunaqa qarorga kelib, ya'ni munosabatini Rossiyaga o'zgartirdi? Yaqingacha to'g'ri Bayden ma'muriyati paytida Rossiya bosqinchi, agressor sifatida ko'rilayotgandi. Endi
Nima uchun hozir hujjatdagi statusni o'zgartirishni Amerika talab qilyapti? Ya'ni siz yuqorida aytgan faktorlaringizga asoslanamizmi bunga? Albatta, buni ham yana ham chuqurroq tahlil qilishimiz kerak, chunki Yevropa bilan Amerika ham deylik o'sha bu yerda manfaatlari farqli ekanligi ayrim masalada farq qilish ochiq ko'rinyapti. Chunki kollektiv g'arb emas bugun ular. Ya'ni to'g'ri, ayrim masalalarda ya'ni demokratik rivojlanish nuqtai nazaridan, ya'ni siyosiy sistema tizimlari yaqin bir-biriga, lekin bu yerda manfaatlar baribir farqli, ya'ni rivojlanish darajasi. Misol uchun Amerika eng o'sha tashqi qarzga ega bo'lgan mamlakat hisoblanadi. Bu endi rivojlanishga ham biz o'sha farqli yondashuvlar qo'llashimiz mumkin. Tashqi qarz yuqori-ku, masalan, Amerikada yashash bilan boshqa mamlakatda yashash katta farq qiladi-ku, to'g'rimi yo'qmi? Va ularda muammolar ham o'ziga faqat iqtisodiy tomondan emas, huquqiy masalalar bor, ayrim o'sha axloq bilan bog'liq masalalar yoki jinoyatchilik masalalari bor, to'g'rimi yo'qmi? Shu ma'noda endi bu murakkab jarayon va umuman o'sha bu yerda Amerikani Yevropa bilan ajratib turadigan ayrim manfaatlar bu bevosita bu deylik o'sha texnologiyalar bilan yaqin o'sha kelajakda Xitoy bilan Yevropa ittifoqi o'rtasidagi iqtisodiy bog'liqlikka e'tibor qaratishimiz kerak. Chunki savdo ayirboshlash, misol uchun Amerika bekorga deylik ayrim mamlakatlarga savdo bojlarini kiritmayapti hozir. Nima uchun? Chunki endi bu balki bu juda tortishiladigan masala, chunki Amerika o'zini hatto yaqin ittifoqchilari Kanada, Meksika kabi davlatlarga ham xuddi shunday yoki Xitoyga kiritishni xohlayapti, lekin bu birdaniga bo'ladigan jarayon emas. Biz faqat o'sha prezidentni gapiga qarab xulosa chiqarishimiz kerak emas, chunki Amerikada siyosiy tizim juda murakkab. Prezident aytgan hammasi ham amalga oshmasligi mumkin. U yoqda siyosiy lobbi guruhlari bor va umuman o'sha haqiqatan ham o'sha demokratik institutlar bor. Lekin o'sha liberalizm o'sha g'oyasi bu yerda o'sha o'zini salbiy jihatlarini ko'rsatyapti. Ya'ni o'sha Bayden paytida nima uchun o'sha urushga imkoniyat berildi-da, masalan, o'sha muzokaraga emas, balki nima uchun bu jarayonda Amerika o'sha huquqiy jihatdan ya'ni bu javobgarlikni bo'yniga olmayapti buni. Urushga qo'shgan hissasini masalan urushni alanga olinishiga hissa qo'shdi-ku. Donald Tramp agar shu tinchlikka erishsa Nobel mukofoti oladi. Buni pragmatik yondashishga harakat qilyapti. Misol uchun Elon Muskni nima uchun o'ziga yaqin hamkasb qilib oldi? Chunki aynan shu sarf xarajatlarni monitoring qilish maqsadida. Va bu ma'lum bir o'sha realistik bir xarakterga ega. Men shaxsan shunday aytgan bo'lardimki, shu Amerikani ko'pchilik ekspertlar hard power, ya'ni qattiq kuchni ishlatadi deb o'ylaydi. Qattiq kuch negizida aslida to'g'ri harbiy kuch qudrat tursa-da, lekin zamonaviy davrda iqtisodiy qudrat ham qattiq kuchga kiradi. Amerika transformatsiyaga uchrayapti. Harbiy qudratdan iqtisodiy qudratga o'tmasa bo'lmaydi. Nima uchun? Chunki Xitoy iqtisodiy qudrat mamlakati. Xitoyga yon beryapti ko'p sohalarda. Ya'ni bu jarayonda deylik o'sha Xitoy va Rossiya ittifoqchiligi Amerikani bemalol yengishi mumkin. Amerika bu yerda o'sha iqtisodiy krizda seziladi, Amerikada tashqi bog'liqlik va hokimiyatga ham ta'sir ko'rsatadi, masalan, ya'ni o'sha ahvoliga, umuman qarzlar masalan tobora o'sib boradi va umuman o'sha bu yerda o'sha siyosiy o'sha tartibot masalasi, deylik o'sha Yevropa mamlakatlari, men shaxsan prognoz qilaman, kelajakda Yevropa mamlakatlari bilan Rossiya munosabatlari yaxshilanadi. Lekin buning uchun yillar kerak bo'ladi, muzokaralar kerak bo'ladi. Ya'ni muammoni deylik o'sha tashlab qo'yishlik muammoni yechimiga olib kelmaydi, balki qadam tashlash kerak. Deylik, ma'lum bir o'sha deylik muzokaralar albatta tortishuv bo'ladi va bu muzokaralar jarayonida men o'ylayman ayrim masalalar hal qilinadi. Donald Tramp hozir o'sha energetika o'sha sektorini isloh qilish bo'yicha Ukrainada shu muzokaralar davom etyapti. Bu lekin o'sha Ukraina tomoni xavfsizlik kafolatlarini so'rayapti. Aynan jahon jamiyati bu masalada odillik ko'rsatishi kerak. Ya'ni bu yerda Xitoy faktori ham bor, chunki Xitoy aynan siyosiy jihatdan energetika sohasiga ta'sir ko'rsatishi mumkin va umuman yashil texnologiyalarni qo'llashning ham siyosiy aspektlari bor. Markaziy Osiyoda shu jumladan, misol uchun bizga mana qarang, Toshkent shahri yaqin yillarda birdan eng iflos shaharlardan biriga aylandi. Nima uchun? Chunki bu yerda noqonuniy qurilishlar va umuman ayrim o'sha ekologiya bilan bog'liq qonunchilik talablari buzildi masalan va umuman rivojlanish bilan bog'liq. Biz buni nomarkazlashtirish siyosatini davom ettirish orqali bunga yechim topishimiz kerak va bunga biz o'zimizni xususiyatimizdan, lokal, mahalliy xususiyatlardan kelib chiqib yondashishimiz kerak. Ya'ni O'zbekistonni kuchli o'zini demak salohiyati bor ayrim sohalarda. Iqtisodiyotni tarkibi o'zgartirish kerak. Inson resurslari, yuqori texnologiyalar, aqlli demak o'sha malakali mutaxassislarni jalb qilishimiz kerak. Mening fikrim umuman boshqacha. Masalan, O'zbekistonda deylik mana yaqinda ko'pchilik aytib chiqdi,
chiqdi, Rossiyadan agar migrantlar kelsa nima bo'ladi? Juda yaxshi bo'ladi. Bizda raqobat bo'lishi kerak. Raqobat yo'q deyarli bizda. Tan olishimiz kerak. Sifatli mahsulot ishlab chiqarish muammo emas. Mana tranzit masalalari hal qilinyapti. Juda katta prezidentimiz tashabbus ko'rsatyaptilar. Mana transafg'on masalasida yo'lagini rivojlantirish yoki o'sha Turkiy davlatlar tashkiloti doirasida masalan o'sha o'rta koridorni rivojlantirish bo'yicha yoki Markaziy Osiyoda iqtisodiy integratsiyani rivojlantirish bo'yicha ham tashabbuslar ilgari surilyapti. Bu men o'ylayman, aynan Ukrainaga o'xshagan mamlakatlarni, ya'ni o'sha o'rtada joylashgan, masalan o'sha deylik quruqlikdagi hozir siz O'zbekiston bilan Ukrainani geografik joylashuvi o'xshash bo'lgani uchun hozir shunaqa taqqoslashni keltiryapsiz, to'g'rimi? Bu o'rinli bu. Chunki xuddi Ukraina masalasi afg'on masalasiga o'xshaydi. Aynan Afg'oniston o'sha yaqin bo'lgan O'zbekiston ham shu bundan jabr ko'rgan, o'sha katta o'yin. Qudratli davlatlar o'sha tarixda Angliya bilan Rossiya o'rtasida keyinchalik mana yangi katta o'yin, Yevropa Ittifoqi, Eron, Turkiya, Rossiya, Xitoy, Amerika shu o'yinda qatnashyapti. Ya'ni Markaziy Osiyo atrofida ham jarayonlar juda murakkab aslida. Lekin prezidentlarning o'sha siyosiy irodasi, mana chegara masalalari hal qilinyapti. O'tgan yilda urush bo'layotgan edi Qirg'iziston bilan Tojikiston o'rtasida. Bugun bu muammolar hal bo'ldi deyarli. Kelishib olishdi. Ijobiy jarayon. Integratsiya Yevropa ittifoqidan qolishmaydi. Bizda til, madaniyat, o'xshash qardoshlik aloqalari juda kuchli. Bundan biz unumli foydalanishimiz kerak. Endi shu masala Yevropada hal qilindimi yo'qmi? Hal qilinmadi demak, shu tarixda hal qilinmagan, muzlatilgan mojarolar mana bugun urush shaklida namoyon bo'lyapti. Bu demak o'sha albatta yuqoridagi sabablar bilan bog'liq. Hozir mana BMT Xavfsizlik kengashi rezolyutsiyasidan boshlangan mana shu fikrlarimizni hozir siz boshqa bir proyeksiyadan qarab turib, bunga bir yechim sifatida hozir quyidagi o'zingiz fikrlaringizni bildirdingiz-da, Sherzod aka. Endi yana bitta narsa borki, bu hozir o'zingiz ham ta'kidlab o'tib ketdingiz gapingiz orasida. Men lekin buni alohida bir tezis sifatida mavzu qilib olib chiqmoqchi edim, suhbat qilib. Ya'ni Donald Trump, keling shu yerdan boshlaymiz. To'g'ri. Agar prezident bo'lsam, Ukraina Rossiya urushini xuddi shunday va'da berdi. Qanchada to'xtataman dedi? Qanchada juda qisqa vaqtda. Bir kun, 3 kun ichida tugataman dedi. Keyin bu muddat qanchaga? 100 kunga cho'zildi. Qolgan 100 kun bor, 100 kun ichida ketyapti. Lekin hamma umid bilan qaragandiki, Donald Trump bir konkret qo'lida rejasi bor. Ya'ni strategiya paketi bor, shu paketni stol ustiga qo'yadi. Lekin bu yog'iga harakatlar kutilmagan yo'nalishda tus ketdi, yo'nalish olib ketdi. Ya'ni Donald Trump ketma-ket Rossiyani foydasiga bo'lgan fikrlarni aytishni boshladi. Masalan, o'sha G8 ga Rossiyani qaytarish kerak dedi. Taklifini bildirdi. Keyin Ar-Riyodga uchrashuv, masalan, Donald Trump va Putin uchrashuviga hozir har ikki tomon jiddiy tayyorgarlik ko'ryapti. Ukraina bilan bog'liq masalalarga Ukrainani ham Yevropa ittifoqini ham taklif etmasdan turib, o'zicha Rossiya bilan muzokaralarni, o'z vakillarini yuborgani va undan keyin sodir bo'layotgan voqealar umuman boshqa yo'nalish. Ya'ni AQSh moliya vazirini Zelenskiyning oldiga kelib talab qo'yishi. Bu talabga ham o'ziga bir to'xtalib o'tsak, ya'ni Amerika Qo'shma Shtatlari Rossiya Ukrainaga bostirib kirganidan so'ng Ukraina uchun 300 milliard dollar sarflagan. Va mana shu pulni, xarajatlarni Ukrainadan qaytarishni talab qilyapti. Mana tasavvur qiling, qaytarishni. Bu qanchadir muddat, vaqt, yil sifatida emas, hozir qaytarishni talab qilyapti. Ya'niki hozir shu masalani qo'yib hal qilib olmoqchi. Va shu 300 milliardni 500 milliard qilib qaytarish, endi boya aytganimizdek, Trump biznes va biznes nuqtai nazaridan har masalani yechimiga qarayapti. Va bir necha takliflar berildi. Hattoki shu ommaviy axborot vositalarida kuzatgan bo'lsangiz, Zelenskiy moliya vaziriga juda keskin munosabatda bo'ldi va hatto baqirdi degan xabarlar ham chiqdi. Undan keyin yana bir taklif, o'zi 3 ta taklif bo'lsa, yomon, ularga qaraganda sal yaxshiroq va chidab bo'lmas deb 3 taga bo'lishdi takliflarni. Va hozir yana bitta paket taklif tayyorlanayotgani haqida xabarlar bor. Va go'yoki Zelenskiy Washingtonga borganda mana shu taklifga imzo chekadi. Imzo chekish kerak.
Bu takliflarni agar e'tibor berib qaraydigan bo'lsak, Ukrainani foydali qazilmalari, nodir qazilmalari, metal qazilmalari, o'shalar noyob qazilmalarni o'z ichiga olgan. Endi bu Amerikani, men endi shunaqa deb bermoqchiman bu savolni, fursatdan foydalanib o'z talablarini yoki rejalarini kun tartibiga qo'yib olishimi? Chunki xo'p, agar Ukraina bu takliflarga xo'p deb qadam qo'ygudek bo'lsa ham, lekin u kutayotgan xavfsizlik kafolati haqida bu yerda so'z bormayapti, shunaqami? Faqatgina bir narsadan Amerika tomoni qo'yayotgani, ya'ni kun tartibiga qo'yayotgan narsa, u yerda bizning odamlarimiz bo'lsa, Rossiya u yerga bormaydi. Mana shu xavfsizlik senga kafolati deyapti Ukrainaga. Buni qanaqa tushunishimiz mumkin bu takliflarni? Albatta, bu masalaga chuqurroq yondashishimiz kerak. Mana yuqorida aytganimiz o'sha xavfsizlik kengashida muhokama qilinishlari bu aslida katta masala. Ochig'i, endi aynan Ukraina chunki muammosi bu tarixiy muammo aslida. Kengroq qaraydigan bo'lsak, ya'ni o'sha g'arb mamlakatlari, sharq mamlakatlari o'sha siyosiy o'sha hokimiyat bilan, demokratik taraqqiyot bilan bog'liq jarayon. Va bu ma'lum bir o'sha afsuski deylik, shunday deylik o'sha jarayonlar kuzatilgan postsovet mamlakatlarda. Misol uchun o'sha rangli inqiloblar, masalan, hatto Xitoy o'zida ham o'sha ayrim o'sha maydon voqealari bo'lgan, masalan, yoki masalan o'zimiz hududlarimizda ham bo'lgan, bu tashqaridan kerak bo'lsa moliyalashtirilgan ayrim harakatlar. Lekin bu deylik o'sha baribir o'sha suverenitet masalasi ochiq ko'tarilishi kerak. Chunki bu mamlakatlarning ichki ishlarga aralashish bu intervensiya hisoblanadi. Bu xalqaro-huquqni demak buzilishi bu ham hisoblanadi va endi men o'ylayman bu Ukraina masalasida ertami kech baribir o'sha rivojlanish bilan bog'liq va o'sha mamlakatni tiklash bilan, urushdan keyin tiklash masalalari kun tartibiga chiqishi baribir aniq edi. Chunki manfaatlar orqali faqat davlatlar do'st bo'lishi mumkin. Aslida bir-biriga dushman. Umuman xalqaro munosabatlar tizimi, umuman xalqaro maydon bu o'zi shundoq ham tartibsiz, bu xavos shaklida o'zi. Ya'ni davlatlar o'zini manfaatini ilgari suradi. Shu fikrlaringizni yodingizda tursa, men shunchaki bu mavzu tilga olinganda yana bir nuqtai nazarni o'rtaga tashlamoqchiman. Hozir mana fikrlaringizni davom ettirishingiz mumkin. Nima uchun mana Amerika o'z talablarini qo'yib, foydalanib qolayotgan bo'lsa, undanda ko'proq yordam berayotgan Yevropa ittifoqi bunaqa takliflarni hozircha bildirmayapti. Shunga ham bir to'xtalib o'tib ketsangiz. O'rinli. Endi men yuqorida aytdik, Amerika Qo'shma Shtatlari ko'proq manfaatdor, chunki umuman o'sha Amerika iqtisodiyoti umuman o'sha bog'liq tashqi faktorlarga bog'liq. O'sha chunki Amerikaning yirik transferlik korporatsiyalari bor dunyo bo'yicha. Shuning uchun bekorga Saudiya bilan kelishmaydi yoki neft eksport qiluvchi mamlakatlar bilan kelishmaydi o'sha narx masalasida, chunki sanoatning rivojlanishi bilan bog'liq jarayon. Va Ukrainada o'sha yuqorida aytilgandek nodir metallar bor. Bu qayerlarda bor? Ukrainada bor, Afrika mamlakatlarida bor. Rossiya bekorga Afrikaga ko'z tikmagan hozir yoki Markaziy Osiyoda, demak o'sha Afg'onistonda bor yoki Gonkongda o'sha elektronika ayrim mahsulotlari ishlab chiqariladi. Bekorga o'sha Amerika bilan Xitoy o'rtasida qarama-qarshilik bu negizda albatta o'sha noyob o'sha elektronikaga qo'llaniladigan noyob metallar, xomashyolar hisoblanadi. Va Ukrainada bu nodir metallar, nodir demak o'sha minerallar juda ham ko'p. Va Rossiya egallagan hududlarda ayniqsa ko'p. Endi qarang, savol tug'iladi. Hozir aynan shu kunlarda urush bilan birgalikda bu o'sha minerallar o'zlashtirilyapti. Mana achinarli ahvol qarang. O'sha Rossiya egallagan hududlarda bir paytda siyosiy mafkuraviy jarayonlar davom etyapti. Masalan, o'sha ayrim rus vakillar tomonidan farzandlar, Ukraina farzandlari olib ketilgan. Endi bu albatta shu tortishadigan qisman, lekin har qanday holatda ham bu mafkuraviy xarakterga egaligini ko'rsatishimiz kerak. Endi to'g'ri savol berdingiz, Yevropa ittifoqi mamlakatlari nima uchun Ukrainada aynan chunki ularning rivojlanish demokratik tizimi farqli. Amerika joyi kelganda albatta ayrim o'sha deylik o'sha hali demokratik sistema rivojlanmagan, tizim rivojlanmagan avtoritar mamlakatlar bilan ish olib borishga o'rganib qolgan. Faqat Rossiya, Amerika emas, Rossiya o'zi ham. Masalan, o'sha Suriyada Bashar al-Asad hukumatini Rossiya qo'llagan, toliblarni ilgari Amerika qo'llagan. Ularda ham shunaqa avtoritar. Nimaga uchun biz buni aytmaymiz buni? Hozirchi, hozir Amerika chiqib ketdi, nimalarning hisobiga chiqib ketdi. Bu toliblarning yutug'i, lekin Markaziy Osiyo bundan jabr ko'rdi. Xuddi shunda Yevropa ham jabr ko'rdi. Asosiy Yevropani, umumiy Yevropa haligacha xavfsizligiga zarar bu aslida. Lekin Amerikaning fitnasiga uchdi deb o'ylayman men. Bu yerda chunki Yevropa uchun ko'p kerak emas. Yevropaga ishchilar qayerdan? Markaziy Osiyodan boryapti, Afrikadan boryapti. Qochoqlar hisobiga to'ldiryapti. Yevropada huquqiy tizimlar ancha mustahkam. Ya'ni o'sha sarmoyalar masalalari, energetika masalasi hal qildi deyarli. Faqat Yevropaga tinchlik kerak.
tinchlikda Yevropa manfaatdor. Ana bu masala shuning uchun ham o'sha mudofaa siyosatini rivojlantirishni taqozo etyapti. Ya'ni NATO deganda biz ko'proq Amerikani tushunishimiz kerak, tan olishimiz kerak va shuning uchun ham Amerika NATOdan chiqib ketmoqchi. Ya'ni o'zini hududiga yaqin bo'lmaganligi uchun, misol uchun Ukrainaga yaqin emas-ki geografik jihatdan Amerika masalan. Uning uchun Ukrainada urush bo'lishi Amerikada mohiyatda hech qizig'i yo'q masalanda. Lekin agar rivojlanishni xohlaydigan bo'lsa, biz endi o'sha masalaga e'tibor berishimiz kerak. Donald Tramp o'sha demak hukumatı administratsiyasi demak o'sha xavfsizlik kafolatlarini aynan o'sha iqtisodiy loyihalarni birgalikda amalga oshirish orqali paydo bo'ladi degan fikrlarni yondashuvni ilgari suryapti. Ya'ni bu o'z-o'zidan paydo bo'ladi. Chunki mulklarni masalan sotib olsa Amerika kompaniyalari boshqaruv paketini qo'lga kiritsa, bu o'zini o'zi demak mulkini himoya qilmaydimi ular? Himoya qiladi, lekin bu yerda siyosiy tomonlari bor. Ya'ni hokimiyat bu yerda va keyinchalik o'sha davlat suvereniteti, hududiy masalalar ko'tariladi deyapti. Men o'ylayman, bunga rozi bo'lish kerak qisman. Chunki shu Rossiyani to'xtatish mumkin. Urushni hozir 4-yilga qarab ketyapti. Shunaqa. Bu Rossiya tomoni men prognoz qilaman, bu Kiyevni egallolmaydi. U hozirgi kelgan joylari Rossiyani tabiiy chegaralarga kelib qoldi, daryo bo'ylariga kelib qoldi. Yo'q, tog'li joylar, Kiyev tomonlar masalan, g'arbiy hududlar, tog'li joylar egallolmaydi. Rossiyada ham zaiflashyapti. Iqtisodiy imkoniyatda shunaqa prognozlar bor. Albatta zaiflashyapti. Rossiya kerak bo'lsa Amerika bilan Xitoy kelishishi ham mumkin. Chunki Xitoy uchun Rossiyani kerak bo'lsa zaiflashgani ma'qul. Shunaqa. Tan olishimiz kerak, chunki muammolari bor Xitoy bilan Rossiya o'rtasida ham masalan. Ekspertlarni, ya'ni g'arb ekspertlari, umuman mana shu urushni kuzatib borayotgan ekspertlarning fikricha, Rossiya tomoni ham juda zaiflashgan va shuning uchun urush tugashiga ishora qiluvchi har qanday muzokaralarga zudlik bilan reaksiya bildirgan holatda masalan yetib borishi zaiflashi nimani bildiradi? Istagini bildiradi. Istagini bildiradi. Ya'ni Rossiya ham kuchsizlanib borayotgan. Endi NATO haqida ham fikrlarni bildirib o'tdingiz. Endi men bu fikrlarga qisman qo'shilaman. Ya'ni Amerika chiqib ketmoqchi dedingiz. Menimcha Amerika chiqib ketmaydi, Sherzod aka. Bu shunchaki Yevropa ittifoqiga do'stlar NATOda baravar tashlashinglik demoqchi. Moliyaviy tomonlama. Ya'ni sizlar NATOga qo'shmoqchi bo'lgan hissanglarni, ya'ni oshirish kerak. Harbiy xarajatlarni foizini oshiringlar. Men nima uchun? Masalan, sizlarga kerak bo'lib turibdi hozir, NATO ko'proq, sizlarning oldinglarda agressor bo'lib turgan Rossiya bor. Sizlarning hududga tahdid. Men nimaga 100 so'm tashlasam, sizlar masalan 60 so'm. Sizlar baravar xuddi shunday hissanglarni qo'shinglar demoqchi. Va shu chaqiriq, ya'ni shu message bor deb o'ylayman. Va boya yana bir fikrni aytib o'tdingiz, masalan, Yevropada bu tomonlama huquqlar ta'minlangan dedingiz, ya'ni qochqinlar masalasida. Bu fikrga ham bir kontrargument bor. Ya'ni agar bu holat bo'ladigan bo'lsa, nima uchun Fransiyada ham, Germaniyada ham masalan ultra o'ng kuchlarni, millatchilarni masalan hukumatga ular migratsiyadan charchagani uchun masalan kun tartibida endi to'g'ri Germaniyada masalan yutishi kutilayotganda ikkinchi bo'ldi saylovlarda, lekin baribir ularni masalan shu o'z takliflarini, tashabbuslarini ilgari surishi, hokimiyatga da'vogarlik qilishi, demak bu ham jiddiy signal. Demak, ularni ham mana shu migratsiya Ukraina bo'ladimi, Suriya yaqin sharqdan borgan bo'ladimi, Afrikadan borgan bo'ladimi, lekin qayerdan bo'lsa ham shu qochoqlar baribir ularni ham zeriktirdi, joniga tegdi. Ya'ni bo'ldi, o'sha millatchilik, natsizm yuziga chiqyapti. Demak, ularda ham ba'zi hujjatlarda ba'zi bir kamchiliklar bor. Endi boyagi mavzuga qaytadigan bo'lsak, nima uchundir Amerika Qo'shma Shtatlari shu mavzuda ham biroz fikrlaringizni bilsak, keyin muxtasar qilamiz. Nima uchun Amerika Qo'shma Shtatlari Ukrainani portlariga ham ko'z tikyapti, Sherzod aka? Bu bilan nima? Bu Rossiyaga kirib bormoqchimi yoki Yevropaga yana yaqinlashmi? Yevropaga boshqa yo'llari ham bor masalan kirishni. To'g'ri. Juda muhim. Men aytmoqchi bo'lgan gaplarimga bog'lashga harakat qilaman. Chunki mana bugungi kunda zamonaviy davrda ilgari masalan Amerikaga o'xshagan Angliya kabi davlatlar qanday qudratli bo'lgan? Ular shu dengizga yaqin bo'lgani uchun, dengizda savdo yaxshi bo'lgan, arzon dengizda. Va bugungi kunda dengiz emas, balki quruqlik mamlakatlari rivojlanishi tendensiyasi kuchli.
misol uchun Hindiston, misol uchun O'zbekiston rivojlanish tempi yuqori darajada. Xitoy masalan quruqlik masalan qarashimiz kerak va mana arab davlatlari masalan hech qanday ular katta zaxiralari yo'q. Zaxira tabiiy resurslar bor, faqat cho'l deyarli. Cho'lda nima qildi? Ular iqtisodiyotni quryapti. Ya'ni tabiiy resurslarni sotish hisobiga hatto yashil texnologiyalar bo'yicha ham ilgari bo'lib ketdi. Masalan, Saudiya Arabistoni, Birlashgan Arab Davlatlari misol uchun. Demak, ular iqtisodiyotni transformatsiya qildi. Amerika men o'ylayman iqtisodiyotni transformatsiya qilishda biroz kechikdi. To'g'ri, ularda transmilliy korporatsiyalar byudjetga juda katta foyda, daromad keltiradi. Lekin kelajak iqtisodiyoti, yangi texnologiyalar, ayniqsa bu yerda o'sha bozorlar masalasida Amerika kech qolyapti. Ya'ni bozorlarni Xitoy va Rossiya deyarli egallab bo'ldi. Va bu siyosiy jihatdan ham qo'llab-quvvatlanadi. Misol uchun o'sha yollanma askarlar Afrikada nima qiladi Rossiyani? Demak, u yerda katta zaxiralarni egallashga harakat bor. Yoki deylik o'sha Xitoyning Afg'onistondagi harakati masalan, to'g'rimi yo'qmi? Shu ma'noda demak bu yerda portlar masalasi yana, chunki men e'tibor beradigan bo'lsak, G'azodagi o'sha kurash ham bevosita o'sha Qizil dengiz orqali o'tadigan Yevropaga yuk o'sha tranzitini cheklab qo'ydi. Nima uchun? 60-70% yuklar Qizil dengiz orqali o'tar edi Yevropaga. Oxirgi mana shu kurashlardan keyin bu Afrika orqali o'tadigan bo'ldi. Xitoy kompaniyalari egalik qiladi o'sha kargo tashkilotlariga. Xitoy kompaniyalariga nima qizig'i bor? Masalan, u Amerikaning mulkini tashidimi, mahsulotini yoki Xitoynikimi yoki boshqa mamlakatnimi, Rossiyanikimi, ularga qizig'i yo'q. Ular faqat xavfsizlik kafolatlarini oladi xalqaro darajada. Shu ma'noda o'sha portlar masalasi muhim. Kutilmagan bir yo'nalishdan bu muammoga hozir nazar tashladik. Bugungi sizni tashrifingiz munosabati bilan ko'rsatuvimizga. Umid qilaman, keyingi ko'rsatuvlarimizda ham mehmon bo'lasiz. Zotan aytib o'tganimizdek, har haftaning o'z mavzusi bor. Boshqa mavzular yuzasidan ham yana suhbatlashamiz degan umiddaman. Azizlar, studiyamiz mehmoni siyosatshunos, tarixchi Sherzod aka Ziyoyev bo'ldilar. Ularga minnatdorchilik izhor etamiz. E'tiboringiz markazida esa Aspek informatsion tahliliy ko'rsatuvi bo'ldi. Yana keyingi hafta ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Aspektda qoling.